UzAvtotransfer rasmiy YouTube kanaliga obuna bo'lgan bir kishiga 50 foizli chegirmamizni, qaytish vaucherimizni o'z egasiga topshiramiz. Kim, sizmi? Kirib ko'rsatsangiz. Doimiy foydalanasizmi bizani avtobusdan? Kuzatib yuraman. Yaxshimi sharoitlar avtobus? Kirib ko'rsatsangiz, agar bizani YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana shu 50 foizlar, 50 foiz vaucherimizni sizga topshiramiz. Bormi rasmiy kanalga? Bormi shunaqa yo'lovchi? Yo'lovchimizda bormi YouTubega? Yo'qmi yo'lovchilarimiz YouTube kanaliga? Yana kim bor? YouTube kanaliga obuna bo'lganlar bormi? Oramizda. Bormi? Sizmi? Assalomu alaykum, akajon. O'zingizni tanishtiring. Man Komiljon. Bizani YouTube kanalimizga obuna bo'lganmisiz? Man bo'lgan. Ko'rsating, marhamat. Mana akajon, akajonimiz mana YouTube kanaliga obuna bo'lgan ekanlar. Sizga va 50 foizli qaytish chegirma biletimizdan 50 foizli vaucherni topshiramiz. Hammanglar qarsak chalib akamizni tabriklab qo'yishinglar mumkin. 50 foizli tabriklaymiz. Hozir 50 foizli chegirmamizni yozib beramiz. Xudo xohlasa. Rahmat, rahmat. Familiyangiz? Komiljon. Rasulov. Komiljon. Rasulov Komiljon. Bo'ldi. Kadr. Akajon, mana tabriklaymiz vaucherlar bilan. Bizani rasmiy kanalimizni qayerdan, YouTubedan ko'pdan beri kuzatasizmi? Ko'pdan beri kuzatamiz, o'zimiz ham yuramiz, borib kelib turamiz har doim. Oldingi yil ham qishda borganman, bu yil ham qishda ketyapman qizimni olib. Qulaymi avtobusimiz? Borib kelishda hech qanaqa bir qiyinchiliklar yo'qmi? Yo'q, hammasi yaxshi, zo'r yurishlar. Shunaqa ishlarni tashkillashtirayotgan rahbariyatimizga aytadigan gaplaringiz bormi, akajon? Rahbariyatimiz sog' bo'lishsin, omon bo'lishsin, umrlari uzoq bo'lsin, sihat salomat bo'lishsin, baraka topishsin hammamiz. Sizlar ham safaringlar bexatar bo'lsin. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Obuna va layk tugmalarini bosib turinglar. Charchamang. Rahmat kattakon. Rahmat. Tabriklaymiz hammamizni. Qarsak chalib tabriklab qo'yamiz akamizni. Rahmat kattakon. Mana hozir o'zinglar guvoh bo'ldinglar. Yutuqli vaucherimizni o'z egasiga topshirdik. Kimda kim agar bizning rasmiy YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ysa, mana shunday vaucherlarni o'z egasiga topshirdik. Keyingi g'olibimiz siz bo'lishingiz mumkin. Obuna va layk tugmalarini bosib qo'yishni unutmang.